Assalomu alaykum aziz muxlislar. Hammalaringizni hayit ayyomlaringiz bilan tabriklaymiz. Yaqinlar tabrigi guruhi nomidan sihat salomatlik tilaymiz. Ishlaringizga omad. Sizga yaqinlarim. Bugungi o'lkamizga kirib kelgan Ramazon hayiti barcha-barchangizga qutlug' muborak bo'lsin. Yaqinlar tabrigi agentligi nomidan barcha-barchangizni o'lkamizga kirib kelgan bayram bilan qutlug' muborak bo'lat etamiz. Farishtalar nurin sotsin izingizga. Parvardigor nurin sotsin dilingizga. Iymon tiling ham o'g'il, ham qizingizga. Bugungi kun qutlug' bo'lsin. Barcha barchangizga.